Hozir men loyihamizning topshirilish arafasida turgan blokidaman. Bu yerdan xonadon xarid qilgan odam allaqachon foydada. Agar siz ham mening uyim Choshtepa loyihasidan xonadon xarid qilishga ikkilanib turgan bo'lsangiz, men sizga hozir afzalliklarini aytaman. Birinchidan, bu loyihaning quruvchilari juda ishonchli. Shu kungacha ikkita loyihani o'z vaqtida qurib topshirgan. Ikkinchidan, loyiha juda qulay joyda qurilmoqda. Atrofda Choshtepa metrosi, o'zgarish mosti, Yujniy vokzal va boshqa qulayliklar ham bor. Uchinchidan, eng asosiy afzalliklardan biri, uylar 100% pishgan g'ishtdan qurilmoqda. Qishda issiqlikni ushlaydi, shovqinni kiritmaydi va yillar davomida mustahkam xizmat qiladi. Endi ushbu loyihadan xonadon xarid qilish yana ham oson. Boshlang'ich 85 million so'm. Qolgan summani esa 40 oyda bo'lib foiz va pennilarsiz to'lashingiz mumkin bo'ladi. To'liq ma'lumotlarga ega bo'lish uchun izohlarda plus belgisini qoldiring. Biz siz bilan o'zimiz bog'lanamiz.